Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Olmalaringiz qanchadan? Olmalarim o'ziga qarab. Ha, ichi paxta bo'lib qolmaganmi? Yo, mani singlim, Allohga qasam, bu o'zimni dehqonchiligim. Suvli, qorong'i joyda saqlaganman man. Ha, bular qanchadan ekan? 35 ming, singlim, bu. 1 kilo tortib bering. Xo'p, bo'ladi, singlim. Bizda Xudodan qo'rqamiz. Aniq ichi paxta emas, a? Ich paxtami, shunday tishlasangiz suv sachraydi. Biz o'tgan tarozidan aldamaymiz, Allohdan qo'rqamiz. Allohga qasam, bizniki halol, singlim. O'tgan safar bozorda yaxshi chiqmadi-da. Endi ular shunaqa Xudodan qo'rqmaydiganda ular. Seni man vallohi man Xudodan qo'rqaman, singlim. Ha, qani tortingchi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, uzr, aytishga noqulay, pulim yo'q edi, shunga Olloh yo'liga iftorlikka ozgina meva bera olasizmi farzandlarim uchun? Ha, tekingami, Alloh yo'ligami? Ma, Rahmat. Hozir qarang, mana shu bor pulim. Shuni hammasiga yaxshi yaxshi mevalaringizdan terib bering, iltimos. Mana. 8. Ma, mayli, tortmadim, olaver. Rahmat. Arzimaydi. Ey Xudo, qo'y ko'rib, bandalaring qanday ko'rar kun. Chiriganin sen uchun berib, yaxshilarin berdi pul uchun. Dünya, dünya, bir kam dunyosan. Kimni xo'rlab, kimni suyasan, yorug' dunyosan.